Xo'p, mana bu futbolka shortiklar 8,5 ming so'm pachka narxi. Donaga ham bormi? Xo'p, hozircha pachkada ikkita bo'lar ekan. Dona yo'q ekan hozirgi vaqtda. Telefon nomeringiz? 90lik 309 66 94. Shu nomerga kunduzi telefon qilasizlar. Mana shu futbolka shortik so'raganlar. Mana futbolka shortiklar, yana boshqachalari ham bor ekan. Qaysi? Bular nechi puldan aka? 6,5 ming. Bular 6,5 ming so'mdan pachka sotiladi. Pachkada ikkitadan bu yoq, bular uchtadan ekan. Razmeri uchtalik ekan. Shunday ketavering, Oxirgachami? Shu telefon nomer aytildi, shu nomerga telefon qilaverasizlar ekan. Bular nechi puldan? Bir xil pul. Nechi pul? 6,5 ming so'm ekan hammasi. Pachkada uchtadan ekan, donaga sotishmas ekan, pachka sotishar ekan. Mana buningiz nechi pul? Bu ham shunaqa 6,5. Bu ham 6,5 ming. Ertan 40 ming, 60 ming olyapman, 40 mingdan yo'q, borib ko'ring. Ha, ayta, ayta.